Assalomu alaykum. Mana Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani Eski Qiziltom mono markaz, ya'ni bu yoq shundoq rayondan kirib kelish, 1 kilometr kirib kelishda sotiladigan uyimiz chiqib qoldi. Manzil Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani Oltovul, Oybek ko'chasi, 51-xonadon. Mana shundoq kirganda, mana mashina turganda uyimiz sotiladi. Bu yog'i eski mono markaz, mana. Eski Qiziltom kollej, buni hamma biladi rayonimizdagilar. Mana qisqacha обзор ni qilib beramiz. Uyimiz katta yo'ldan shundoqqina kirganda. Shu xonadonimiz sotiladi. Mana Oybek 111-xonadonimiz. Mana shu xonadonimiz sotiladi. Egalariga срочный pul kerak bo'lgani uchun sotyapti. Uyimizni yarmi sotiladi shunda, bu yoq tomoni sotiladi. Mana shundoq darvozadan kirib kelishdan mana to'g'ri chegara bo'ladi. Bu yog'i sotiladi shunda. Mana bizdan mana bu to'rt xona, 5 ga 4, to'rt xona uyi ham sizlarga ketadi ichida. Mana shu ko'rib turgan hamma narsangiz sotiladi shunda. 8 sotik yeri, taxminan mana shu yerlarga to'g'ri keladi. O'lchab beriladi. Balki bundan ortar, balki shu yergacha kelar. O'lchab beriladi. Yana здания lar qoladi. Xohlasanglar buzib tashlab uy qurasizlar, xohlasanglar qoladi. Mana bu uyimiz 91-yil qurilgan. 5 ga 4 dan 4 ta xona uyi bor, 2 xona, 2 xonadan. Bu uyimiz ham sizlarga bo'ladi, qoladi. Uzum so'rilar, bu yoqda daraxtlar, mana bu yoqda hammomi, eski bo'lsa ham oshxonasi, bu yoqdagi hamma mana bu здания lar qoladi. Xohlasanglar qoldirasizlar, xohlasanglar buzib tashlaysizlar. Egalariga pul zarur bo'lgani uchun sotilmoqda. Umumiy maydoni 22 sotik uchastkamizni. Egalariga pul zarur bo'lgani uchun egalari bilan tortishgan holda 25 ming dollar deb narxladik uyimizni. Yana ustida kelishamiz. Faqat shoshilasizlar, tezroq bo'lishi kerak. Ularga срочный pul kerak bo'lgani uchun uyni sotishyapti. Mana kadastrlargacha bor. Hujjatlar joyida. Mana qarorlari bilan. Umumiy maydoni 22 sotikli uyimiz. Egalariga срочный bo'lgani uchun xohlasanglar mana bu uyni olasizlar, bu uyni. Xohlasanglar shu joyda o'zidan 10 sotik yer sotiladi. Sotigi 2000 dollardan. Yana kelishamiz ustida. Xohlovchilar yer oladi, xohlovchilar uy oladi. Endi kimi sharoiti, kimi mablag'iga qarab 10 sotikgacha sotiladi. 6 sotikmi, 5 sotikmi, kimi ola olish qurbiga qarab sotiladi. Joyimiz, yana qaytarib aytaman, Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani To'lovul MFY, shundoq Qiziltom, eski Qiziltom kollej, hozirgi monomarkazdan ro'parasida, shundoq rayondan kelishda o'ng qo'ldagi to'g'ridagi darvoza, 111-xonadon sotiladi.